Ya bitta bitta gapiringizlar, e. Hey, mana bolam bog'chaga olib boryapman. Joy yo'q deyapti. Hal qilib beringlar shuni. Ha, go'sht muammo bo'lyapti, narx ko'tarilib ketgan. Chetdan bemaza go'sht olib kiryapsizlar. Bo'ldi. Men hokimni yordamchisini yordamchisini yordamchisi bo'laman. Bu yordamchim hozir hamma kamchiliklarni bloknotiga yozyapti. Buni yuqoriga shunday topshiramiz, hamma muammolar hal bo'ladi. E, menga qarang, men diplomim bor, hunarim bor. Bo'ldi, sizga ish kerakmi? Yo'q, menga er kerak. Срочно iloji bormi? Bitta bo'lsin, zo'rdan bo'lsin, onasini emsin, yozing. Yaz. Mayg'an, hokimni yordamchisini yordamchisi bu mahallaning kamchiliklari qachon hal bo'ladi endi? Rais bu. Xalqni dardini bloknotga yozib qo'ydik. Endi shunday yuqoriga topshiramiz, bir pasda hal bo'ladi. Qamariddin aka, bloknot yo'q-ku. Qanday yo'q bo'ladi? Shu mahallada qoldi uni magur. Sen jinnimisan? Qanday xalqni dardini ko'chada qoldirasan? Top bloknotni qayerda ham qochirding? So'rtamat. E, tug'ilganingda miyangni o'zi qilganmidi? Voy yordamchini yordamchisi. Bizni masala nima bo'ldi? Nima edi sizni masala? Go'sht. Ha, o'sha kun sizni masalangizni bloknotga yozgandik-ku. Bloknot уже tegishli tashkilotlarga kiryapti. Ha, kirganda ham yomon kiryapti. Qog'oz ber, qog'oz. Ber qog'oz yo'q ekan. E, bolaligingda kindigingni to'g'ri kesganmidi sani? Ha, hokim yordamchisini yordamchisi. A bizni bog'cha masala nima bo'ldi bloknotga yozgandingiz? Sizni masalangiz hozir yuqorida shunaqangi yonyapti. Yonganda ham yomon yonyapti. Yomon yonyapti lekin. To'g'risini ayt, qancha berib kirgansan ishga? E, mulla aka, biz zakaz nima bo'ldi? Nima edi san zakazing? Erda o'lsin. Menga svet ham kerak emas, gaz ham kerak emas. Bitta chotga er topib beringlar, iloji bormi? Endi yaxshi er kelmadi hali. Hech chiqmayapti lekin. Yuqoriga zakaz berganmiz. Yaxshisi kelsa aytamiz. Xo'p, singilcha. To'xtanglar! Mana o'sha bloknot toshma tualetdan chiqdi. E, bu bloknotga ishonib qolvermanglar. Mana 15-yanvardan boshlab aholi va qishloq xo'jaligini onlayn ro'yxatga olish boshlandi. U nima qilib beradi uning? Mana senga bog'cha yetishmayotdimi? Shu oilaviy ahvolingda nechta bolang borligini kiritasan, yetishmayotgan joylarga bog'chalar quriladi. Mana sani go'sht problema qilayotdingmi? Qancha yering bor, nechta moling bor, shuni kiritasan, shunga qarab masalalar ko'rib chiqiladi. A, mana rivojlanayotgan davlatlar ham har 10 yilda mana shunaqa ro'yxatdan o'tadi. Sizlar ham onlayn ro'yxatdan o'tinglar. E, to'xtanglar, to'xtanglar. Er nima bo'ldi, topib bermaysizmi? Mana ketasinglar. Hozir yurtimiz bor-ku, rivojlanish bilan bandda. Biz hamma ishimizni tashlaymiz, senga er qidiramiz, xo'pmi? Er nima bo'ldi? Enangni eri bo'ldi, enangni eri bo'ldi. Erchi? Ersirab o'l. Bir nima qilinglar mana uni, ey. Er kerak. Ya o'l.